Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, ushbu videomizda biz sizlar bilan UFC xabarlari haqida gaplashamiz, ya'ni Conor McGregorni Habib haqida intervyusi. Islam Makhachev Peterda yaqinda jang o'tkazadi, aprelda va uni raqibi. Mana shular haqida gaplashamiz va boshqa xabarlar haqida. Yaxshi o'tirib oling, qanunda tezroq ketdik. Aziz tomoshabinlar, birinchi xabardan boshlaymiz. Islam Makhachev Sankt-Peterburgda mana shu aprelni oxirida jang o'tkazadi. Faqat Kevin Li bilan emas, Arman Sarukyan degan jangchi bilan. Ushbu jangchi do'stlar yaqinda UFC'ga kelgan va u umuman MMA'da uni shoti 13-1, ya'ni uni rekordi normalni Islam Makhachev uchun. Albatta, Arman Sarukyan jangchali taniqli jangchi emas, top 15 da emas UFC'da, notanish bo'lsa ham uni rekordi bor 13-1. Shuning uchun Islam Makhachev uchun bu normalni jang. Ular Peterda jang o'tkazishadi do'stlar va Islam Makhachevga ming afsus, UFC'dagi top 15 jangchilardan hech kim un bilan jangga chiqmadi. Kevin Li ikkalasi rozichiligini berdi, no UFC negadir ushbu jangni uyushtirmadi. Shunaqa xabar do'stlar, UFC Peterga kelganda mana shu Islam Makhachev, shuningdek Habib bo'ladi Peterdagi turnirda, o'zi Instagramida yozib qoldirgan, shu Peterda Islam Makhachev bilan birga bo'ladi deb. Shuningdek Alistair Overeem, xullas taniqli jangchilar bo'ladi. Agar kirmoqchi bo'lsanglar, biletlarni sotib olinglar, 8000 rubldan boshlanadi. Biz esa keyingi xabarga o'tamiz. Do'stlar, keyingi xabarga o'tishdan oldin men sizlarga omad silkasini opisaniyada qoldiraman. Omadingiz sinab ko'rishingiz mumkin. Shuningdek, Moskva, Moskva oblastida istiqomat qiladigan bo'lsangiz, sizni registratsiya muammosi bezovta qilayotgan bo'lsa, registratsiya qilish kerak bo'lsa, ushbu nomerlarga qo'ng'iroq qilamiz. Polat akaga iPhone'danman desangiz, chegirma ham qilib berishi mumkin. Shuningdek, kirdi chiqdi muammosi bo'lsa, Qozog'istonga kirdi chiqdi qildirish kerak bo'lsa, ushbu nomerlarga murojaat qilamiz. Do'stlar, keyingi xabarimiz bizni Conor McGregorni videosi tarqagan Habib Nurmagomedov o'sha jangi haqida intervyu bergan, shuningdek keyingi jangi kim bilan bo'lishi mumkin, xullas mana shular haqida gapirib o'tgan. Marhamat, eshitamiz. Он грозный соперник, боровшийся с детства с медведями. Он много времени уделил работе над своей стойкой, поэтому его стойка оказалась намного острее, чем я предполагал. Нужно это уважать. Это был его момент. Легко сделать что-то один раз. Очень просто что-то сделать один раз, если у вас есть данные. Он почти меня вырубил, но не свалил. Я встал на ноги, невзирая на удары, а он пошел в ноги. Представьте, что вы попадаете красивым ударом, а затем бросаетесь в ноги. Вы почти завершили дело, но бросаетесь в ноги. Вставай и дерись. Когда есть разногласия, будет и реванш. В прошлом бою были разногласия. Я влепил его брату пощечину на клетке. Он пытался перепрыгнуть и убежать. Ничего не закончено, разногласия остались. Рематч должен состояться. Мана достар эштилар Конор Макгрегорни айтишча, Хабиб Нурмагомедов мен күткен dan ko'ra anchagina baland va stokasini juda yaxshi obrabotka qilib, stokasini kuchaytirib olgan ekan. Men to'g'risi undan kutmagandim. U haqiqatda mendan o'sha jang kuni baland bo'ldi. Habib Nurmagomedov men ustimda g'olib chiqdi. No, bir narsaga birinchi marta erishish oson, uni qaytarish qiyin deb Conor McGregor aytib qoldirgan. Ya'ni intervyu bergan. Shuningdek, Conor McGregor aytib o'tganki, bizni umuman mana shu jangimiz, bizni konfliktimiz hali tugagani yo'q, chunki men jangdan keyin uni ukasi Abu Bakrga yaxshigina bitta tushirganman. Umuman bizni mana shu jangimiz hali tugagani yo'q va biz yana ko'rishamiz deb aytib o'tgan. Shunaqa xabarlar do'stlar, albatta o'zingizlar fikringizni yozib qoldiringlar va meni fikrimga keladigan bo'lsak, ularda revanshi albatta bo'ladi. Mana shu yili yoki yanagi yilga. Ushbu revanshsiz hech qayerga bormaydi UFC, chunki revansh birinchi jangdan ko'ra ham ko'proq pul olib keladi biznes tarafdan ham va umuman hammasiga plus bo'ladi. Keyingi bizning xabarimiz do'stlar, Donald Cerrone va Elia Quinta yaqinda, ya'ni 5-may kuni jang o'tkazadi. UFC Fight Nights turnirida, ya'ni Ottawada ushbu turnir bo'lib o'tadi, Donald Cerrone va Elia Quinta. Bilasizlar, Elia Quinta ham, Donald Cerrone ham do'stlar yengil vaznda hozir sekin reytingini tiklashyapti. Elia Quinta Habibga mag'lub bo'lgandan keyin tiklandi, a Donald Cerrone ham bir necha mag'lubiyatdan keyin hozir bittasini nokaut qilib tiklab oldi. Ular hozir ikkalasi uchrashadi, keyin ular ham pretendent bo'lishi mumkin yengil vazndagi o'sha Habibni kamariga. Shuning uchun do'stlar, 5-may kuni bizni qaynoq jang kutmoqda. Kutib qolamiz va biz keyingi xabarga o'tamiz. Keyingi bizning xabarimiz do'stlar, hammalarda esingizda bor shekilli, men yaqinda video chiqargandim, Toni Ferguson kasal bo'lib qolgan, ruhiy kasal, psixologik kasal deb va ushbu do'stlar xabar haqiqatda tasdiqlandi. Toni Ferguson kasal ekan. Dana White UFC'ning prezidenti aytib o'tganki, Toni Fergusonga nimaga biz hozir raqib tanlamayapmiz? Chunki Toni Fergusonning o'zini shaxsiy oilasida, o'ziga tegishli shaxsiy muammolari bor. Shuning uchun men o'ylayman, Toni Fergusonning miyasida, hozir fikrida umuman jang o'tkazish bir
qanaqadir niyat yo'q bo'lsa kerak, chunki u o'zini hozir o'ziga qarash kerak. Umuman o'zini muammolari bilan band deb Dana White nega Tony Ferguson'ga raqib qolmayapti degan savolga javob berdi. Shunaqa do'stlar, mishmish xabarlar shunaqa rost bo'lib chiqadi. Tony Ferguson endi bilmadik qachon qaytadi. Shuningdek, UFC prezidenti aytib o'tganki, do'stlar, Conor McGregorning raqibi Max Holloway va Dustin Poirier'ni jangidan keyin hal oladi. McGregorning keyingi jangi deb aytib o'tgan. Demak, bilasizlar, Habib Nurmagomedov umuman sentyabrda jang o'tkazadi, maksimum u sentyabrda, aslida iyundami, iyulda uni ograniченияsi yechiladi, ya'ni jazosi tugaydi. Но sentyabrda Habib jang o'tkazishi mumkin yoki umuman noyabrda. Shuning uchun do'stlar, hozir Max Holloway va Dustin Poirier jang o'tkazgandan keyin Conor McGregorning raqibi aniqlanar emish, Dana White'ning aytishicha. Poirier va Max Holloway'ning jangi do'stlar mana 5-aprelmi, 4-aprelda bo'lib o'tadi. Juda qaynoq jang bo'ladi. Keyingi bizning xabarimiz do'stlar, Mayerbek Taysunovni hammalar taniysizlar, balkim uzi tanimasizlar, chunki u UFC'da anchadan beri jang o'tkazmagan, chunki unga Amerikaga viza berishmayapti. Но hozir do'stlar taxminlar paydo bo'lgan, mishmishlar paydo bo'lgan, что Mayerbek Taysunov iyunda yoki iyullarda, yozlarda UFC'da bitta jang o'tkazishi mumkin va uni vizasi nakanesta bitadi ekan. Agar siz Mayerbek Taysunovni taniydigan bo'lsangiz, do'stlar, kommentariyada yozib qoldiring, qancha odam taniydi, qanchasi tanimaydi ekan. Ko'ramiz. A Mayerbek Taysunov qaytsa, do'stlar, yengil vazn ancha qiziq bo'lib qoladi, chunki Mayerbek Taysunovdagi nokautlar UFC'ga albatta kerak. Aziz tomoshabinlar, shunaqa yangiliklar xabarlarida o'ylamang sizlarga yoqdi. Yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz, Instagramga ham YouTube obuna bo'lamiz, efirlar rasmlarini qo'yib turaman. Sizlar bilan Aybxon bo'ldi, keyingi xabarlarda ko'rishguncha. Ha, aytgancha bugun 21 mart, Navroziylar bilan hammalarni. Hammalarga endi mana 5.